Halima Ibragimovasiz 1 yil qidiruvga berilgan, farzand asrab olgan va bevaqt olimdan qo'rqqan aktrisani xotirlaymiz. Bundan roppa-rosa 1 yil avval iste'dodli aktrisa Halima Ibragimova vafot etgan edi. Uning millionlab obunachilarga ega bo'lgan Instagram sahifasi ham izsiz yo'qoldi. Odamlar esa asta-sekin bu nomni tilga olmas bo'lishdi. Ammo 1 yil davomida yaqinlari uni bir lahza ham unutmagani shubhasiz. Quyida aktrisaning turli yillarda bergan intervyulari orqali uni xotirlaymiz. U qanday oilada tug'ilgan? Aktrisa Halima Ibragimova 1979 yili Ubaydulla va Munira Ibragimovalar oilasida 3-qiz farzand bo'lib dunyoga kelgan. Oilada ogil farzand bo'lmagani uchun 4 qizning bari uy-rozgor ishlariga usta qilib tarbiyalangan. Bolaligim juda ajoyib o'tgan. Rahmatli otamning mahallakoyda hurmati baland edi. Ubaydulla akaning qiziman desam hamma tanirdi. Chunki otam yuqori lavozimda ishlagan, qo'lidan kelgan yordamini ayamaydigan, saxiy inson bo'lgan. Onam esa 4 qizining tarbiyasi bilan band edi. Otam hamisha ko'nglimizga qarar, og'zimizdan chiqqanini muhayyo qilardi. Onam esa aksincha, nihoyatda qattiqqo'l va hamma qizidan uy ishlarini qilishni talab qiladigan ayol edi. Otam kechasi ko'chada yurishimizni istamasdi. Soat 6 dan keyin hech kim ko'chaga chiqmasdi. Bolaligimda san'atga umuman qiziqish bo'lmagan, prokuror bo'laman deb niyat qilardim. Shu sabab 3 marta huquqshunoslik kollejiga ham o'qishga topshirganman. Ammo qabul qilishmagan, degandi aktrisa. Ubaydulla Ibragimov dastlab qurilishda oddiy ishchi bo'lib ishlagan. Undan keyin uzoq yillar 7 avtokorxonada bosh muhandis lavozimida faoliyat yuritgan. Otam qo'limda jon bergan. Aktrisa otasining o'limi bilan bog'liq voqealarni quyidagicha eslaydi. Otam rahmatli 16 yoshimda yurak xurujidan vafot etgan. O'shanda otam endigina 42 yoshni qarshilagandi. Otam yaxshi pul topadigan inson bo'lgan. Ammo topganini jamgarib qo'ymay, odamlarga yordam berishni yaxshi ko'rardi. Zinadan yiqilib tushgani haqida xabar keldi. Keyin bilsak, o'shanda birinchi infarktni boshdan kechirgan ekan. Oradan ko'p o'tmay yana tobi qochdi. Kasalxonaga birga borganman, otam qo'limda jon bergan, degandi aktrisa. Otam davrida oilamiz moliyaviy jihatdan umuman qiynalmagan. Katta yeb, katta ichishga o'rganib qolganimiz uchun otamning vafotidan keyin ishlashimga to'g'ri kelgan. Dadamning tanishlari bozorga ishga joylashtirishdi. U yerda hisobchilikni o'rgandim. Muhtojlikdan uydagi mebellarni sotganmiz. Halimaning moddiy imkoniyatlari keng bo'lgani, u qimmatbaho avtomobil boshqargani-yu, dangillama uyda yashagani hech kimga sir emas. Ammo aktrisa boy oilada tug'ilmagandi. U moddiy qiyinchilikni boshdan kechirgan kunlarini quyidagicha eslardi. Men turmushga chiqmadim, baxtim ochilmadi. Singlimga xaridor kelib, uni turmushga bergandik. Ammo otamning o'limidan ko'p o'tmay singlim bir bolasi bilan uyimizga qaytib keldi. 3 ayol uydamiz, yosh bolaning ham o'ziga yarasha xarajatlari bor. Oila boylab oxiri qora bozorda tirikchilik qilishga majbur bo'ldim. Chunki vaziyat shu darajaga yetgandiki, rozgor uchun uydagi texnika yoki mebellarni sotishni boshlagandik. Sarmoyaga kiritadigan mablag'im bo'lmagani uchun boshqalarga ishchi edim. Ya'ni kunlik ishim uchun haq olardim. Undan keyin 7 yil mobaynida Farhod bozorda ishlaganman. Bozor meni tarbiyalab, hayot maktabini o'rgatgan desam ham bo'ladi. Avval film bunday emasdi. Aktrisa asabiy bo'lib qolishiga atrofdagilar sababchi bo'lgani haqida ham aytib o'tgandi. Ba'zan asabiylashib, og'ir gapirib yuborishimni bilaman. Men ham onamning qornidan shunday tug'ilmaganman. O'zgarishimga odamlarning o'zi sababchi bo'lgan. Bozorda haqqimni talab qilib, baqir-chaqir qilmasam, non topolmasligimni tushunganimdan keyin o'zgarganman. Bozor katta maydon, unda faqat kuchlilar non topadi. Ishlashni boshlaganimdan keyin oilamizning moliyaviy ahvoli ancha yaxshilangan. Ammo 6 yildan keyin onam ham yurak xuruji bilan kasalxonada vafot etgan. Onamdan 22 yoshimda yetim qolganman. Oylab qarasam, bolaligimda pishir kuydirga qiziqadigan, uydan ko'chaga chiqishni istamaydigan qiz bo'lganman.
Bir yiqilarkansiz, ikki yiqilarkansiz, keyin o'rningizdan turib harakat qilishga majbur bo'larkansiz. Odamlarga xo'p bo'ladi deb tavoze qilsangiz, yanchib otib ketisharkan. Shukurullo Isroilov to'yda ko'rib qo'ng'iroq qilgan. Bolaligidan san'atga qiziqmagan va oilasi ijoddan butunlay yiroq bo'lgan Halima Ibragimova nega 21 yoshida bu sohaga mehr qo'ygan? San'atkor bo'lishimda Shukurullo Isroilovning o'rni katta. Shu boisdan ham u insonni ustozim deb bilaman. Bir kuni to'yga borganmiz, xizmatga Shukurullo aka kelgan. Qizlar bilan hazil-huzul qilib raqsga tushganman. Harakatlarimni Shukurullo Isroilov kuzatib o'tirgan ekan. O'shanda gala konsertga tayyorgarlik ko'rishayotgan bo'lgan. Xullas, to'yning egasiga qo'ng'iroq qilib, mening raqamimni olgan. Konsertga chiqasanmi deganida qo'rqqanman. Ammo o'sha paytdagi ruhiy holatimda nimanidir o'zgartirishim kerak edi. Rozi bo'lganman, eng qizigi, tomoshamiz barchaga manzur bo'lgan. Ana shundan keyin institutga hujjat topshirganman va drama aktyorligi bo'limida tahsil olganman. Turmushga chiqish ko'nglimga sigmagan. Aktrisa onasining og'ir betobligi sabab turmushga chiqolmagani va bir marta sovchi kutgani haqida kulib eslardi. Yashirmayman, bir marta 22 yoshimda sovchi kelgan. Ammo rad javobini berganman. Chunki u paytda turmushga chiqish haqida o'ylab ham ko'rolmasdim. Onam og'ir kasal, singlim bilan navbatma-navbat uxlamay onamning oldida o'tirardik. Shu sabab oila qurish xayolimga ham kelmagan. Ota-onamning o'limidan keyin siqilib qolganman. Atrofimdagi insonlarning bari yigitlar edi. Chunki bolalikdan qizlar bilan chiqishmayman. Ular bilan diskotekalarga borardim, sochlarimni ham ulardek kestirib yurardim. 28 yoshimda esa menga oila qurish taklifini berishdi. Avvaliga ustimdan kulyapti deb o'yladim. O'zimdan 7 yosh kichik yigitga turmushga chiqqanman. Aktrisa nega o'zidan 7 yosh kichik yigit bilan oila qurgani va to'ydan avvalgi shartnomalar haqida quyidagilarni gapirgandi. Turmush o'rtog'im katta opamning qo'shnisi bo'lgan. Ogil to'y qilamiz deb uyni ta'mirlatayotganimizda pochcham hasharga olib kelgan. Avvaliga pochcham senga uylanmoqchi deganida ustimdan kulyapsizmi, hali yosh bola-ku deganman. Chunki u paytda men 28 yoshda, turmush o'rtog'im esa 21 yoshda bo'lgan. Keyin qaynonam sovchilikka kelgan. Baribir oila qurib farzandli bo'lishing kerak deyishgandan keyin oila qurganman. Halima eri bilan 10 yilga shartnoma tuzgan, puliga uylangan degan gap so'zlar mutlaqo asossiz. Bu insonni boshimga musibat tushganida ham sinaganman. Oldimda do'stlarim qolmaganda u inson qo'llab-quvvatlagan. Turmush o'rtog'imdan sabrni o'rgandim. Aktrisa o'z-o'zini turmushga bergani va uning fe'l-atvorini qaynona va qaynotasi qanday qabul qilgani haqida so'zlab bergandi. 28 yoshimda o'zimni o'zgartirishim qiyin edi. Shu bois turmush o'rtog'imga borimcha qabul qila olasizmi deganman. Soxtalikni yomon ko'raman, atrofdagilarning ko'ziga boshqacha bo'lib ko'rina olmayman. Turmush o'rtog'imni sizlay olmaganman, qaynonamga ham ertalab vaqtli tura olmasligimni avvaldan aytganman. Hatto qaynonam rahmatliga sizni oyijon deya olmayman deganim ham esimda. Turmush o'rtog'im og'ir bosiq, fe'l-atvorimiz bir-biridan keskin farq qiladi. Undan sabrni o'rgandim. Qizimni asrab olmaganman. Ijtimoiy tarmoqlarda aktrisa qizini asrab olgani haqida ham mishmishlar tarqalgandi. 2 farzandimni ham o'zim dunyoga keltirganman. Bunga faqat shukrona keltiraman. Ammo haqiqatan ham qiz farzand asrab olmoqchi bo'lganman. Uzoqroq tanishimiz 5-farzandga homilador bo'lgan, eri esa qandaydir jinoyati sabab qamalib qolgan. Ayol 5 bola bilan ijara uyda yashardi. Xullas, u bolani kimgadir berib ishlash niyati borligini eshitib, yordam qilmoqchi bo'lganman. Ayol ham, erkak ham bolani berishga rozi bo'lgan. Bolani uyimga olib kelib, unga alohida xona tayyorlaganman, enaga yollaganman. Mehrim tushib qolgan, uni haqiqatan o'z bolamdek qabul qilganman. Ammo hamma hujjatlar tayyor bo'lganida er-xotin aynib qolishgan. Oylab qarasam, ularning avvaldan bolani berish niyatlari bo'lmagan, shunchaki biroz dam olmoqchi bo'lgan. Olimim haqida eshitganda
Aktrisa jinoiy javobgarlikka tortilgani, ozodlikdan mahrum etilgani va vafot etgani haqidagi xabarlar 2013 yili yashin tezligida tarqalgan. Aktrisa o'sha yili boshiga qanday musibat tushganini quyidagicha izohlagandi. Oilaviy tadbirkorlik bilan ham shug'ullanamiz. Opa-singillarimning faoliyati pul ayirboshlash bilan bog'liq bo'lgan. Xullas, ular reydga tushib qolgan va hammasini tergovga olib ketishgan. Bu xabarni eshitganimda qo'rqib ketganman, bolalarimni olib yashirinishga majbur bo'lganman. Men ota uyimda yashayman, opalarim ham shu uyda ro'yxatda turishadi. Shu bois uyimizda tintuvlar bo'lgan. O'sha paytda kimning do'st ekanligini bilib olganmiz. Chunki ko'pchilik o'zidan itargan, xuddiki biz bilan aloqa qilsa, boshiga bir kulfat tushadigandek tutgan. Eng yomoni, mening olganim haqidagi xabarni opa-singillarim eshitganda shok holatiga tushgan. Oilamizda ayblanganlar bo'ldi, ammo men sudlanganim yo'q. Opa-singlim oilasi bagriga qaytgunicha 11 ta bolaga qaraganman. Bolalarning qachon qaytishadi, ertaga kelishadimi degan savollari dilimni xun qilardi. Tugilganimdan beri shu qomat bilan yashayman. Aktrisa ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilari bilan ko'p nizoga borishi va buning uchun bir necha marta jazolangani haqida aytib o'tgandi. Men ham odamman, menda ham ko'ngil bor. Ijtimoiy tarmoqlarga semiz deb shunchalik haqoratli so'zni yozishadiki, chidab bo'lmaydi. Go'yoki men qomatimning qandayligini bilmayman, u menga gapirib beryapti. Tugilganimdan beri shu qomat bilan yashayman, bizning oilada ozgin insonning o'zi bo'lmagan. Keyin turmush o'rtog'im va bolalarimni haqoratlab yozishlariga chidolmayman. Mard bo'lsa yuzimga gapirsin. Nimadandir jahlim chiqsa chidab turolmayman. Konsert paytida Avaz Oxunga, Botirxon Imomxo'jayevga va Ma'mur Xolmedovga musht tushirganman. Ahad Qayumning yegan kaltagi esa hammaga ma'lum. To'g'risi, Ma'murni urganimga afsuslanaman, chunki yuzida shiram qolib ketgan. Aktrisa operatsiya sabab vafot etdi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova Instagramdagi sahifasida jonli efirga chiqib, komik aktrisa Halima Ibragimovaning o'limi sababi haqida gapirdi. Unda grijasi, umurtqa pogonasi churrasi bor edi. Yo grijasini oldirish kerak edi, yoki tana vaznini yengillashtirish kerak edi. Shuning uchun oshqozonni kestirish amaliyotini qildiribdi, menga ham bildirmay. Yo'q bo'lib qoldi. Xavotirlanib qo'ng'iroq qildim. Opa, operatsiya qildirgandim, joyi yiringlab ketibdi, dedi. Operatsiya boshqatdan qilinganida teri yetmay qoldi. 20 ga 50 joyi ochiq turgan, o'sha joy yiringlagan. U ham, bu ham emas, umri shu joygacha ekan. Biz shunday bo'lishini bir hafta oldin bilgandik, tayyor bo'lib turgandik. Bugun o'sha joyi tikilishi kerak edi. Kamiga qondagi qand miqdori ham 30 ga ko'tarilib ketibdi. Qon bosimi ham juda baland edi. Ustiga ustak donor ham topilmagan, deydi Yulduz Usmonova. Bir komaga tushib qaytib chiqqandi. Shuningdek, Halima Ibragimova Yulduz Usmonovadan umra safariga olib borishni so'ragani, oxirgi paytda 5 vaqt namoz o'qigani haqida ham gapirib o'tdi. Yoshligidan shafqatsiz olamda voyaga yetdi, u ota-onasidan erta yetim qolgan edi. Chumchuq qush, shikasta qalb sohibasi, ta'sirchan, tezda yiglab yuboradigan qiz edi. Namozga egilib qolgandi. Umralarni niyat qilgandi. Birinchi operatsiya qilinganida ham bir komaga tushib qaytib chiqqandi. O'shanda reanimatsiyada yotgandi. Reanimatsiyada 3 kishi yotdik. O'shanda yotganimda bitta katta odam keldi. U meni olib ketgani keldi deb o'yladim. Ertalab yonimda yotgan ayol vafot etganini eshitdim deb yiglab aytib bergandi. Xullas, o'limi yaqinligini ko'ngli sezgan, ayon bergan. Ertadan keyin safarga ketaman, unga ham umra badal qilaman, deydi Yulduz Usmonova. Qariganimda nabira boqishni istayman. Halima Ibragimova yetimlikda ulg'ayib, juda ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirgan. U intervyularida farzandlarini qabristonga ko'p olib borishi, olim haqligini his qilishi haqida gapirgan. Olim haq, har birimiz bir kun bu dunyoni tark etamiz. Faqat yaratgandan erta jonimni olma deb so'rayman. Qariganimda nabiralar boqishni, ularga mehr berishni istayman, degandi marhuma so'nggi intervyusida.